Kecha gapirgan gapini oldi. Agar o'zgarish qilmasa, man sizlarni oldanga aytyapman. Bir oyda buni ham ishdan olaman. Menga bunaqa moliya kerak emas. Hammasini haydaydi moliyada o'tirgandagi. Bitta Ostrogorskiy degan qani oliy sudda rais? Qani muovinlaring san? Usmonov, san ham tur. Man mutlaqo noroziman. Butun elni oldida aytyapman. 3 oyda ichida hamma to'rttovini ham ishdan olaman. 3 marta olib tashlayman. Yangi ballar odamlar qo'yaman. Mana ko'ryapsizlar, yangi vazirlar qo'yapmiz. Bu yil ko'rasizlar, yana ko'p vazirlarni ishdan olaman man. Xalq menga ishonib qo'ydimi? Prezidentni vakili birinchi rayonda, shaharda, viloyatda u odamni aytganini xohlaslaring ham, xohlamaslaring ham qilishlaring shart. Prezidentni vakolatiga kirayotgan kadrlarni bironta tergov idorasi chaqirsa, o'sha kuni jinoiy javobgarlikka tortaman o'zim shaxsan. Ana shuni hamma bilingan. Fevraldan hamma elchixonani yopaman. Hamma elchixonani yopaman. Kelib mana shu tarzga munosib bo'lsalaring borib elchi bo'lasizlar. Bo'lmasa menga kerak emas. Yangi elchilarni qo'yaman. Charchaganlaring yo'qmi? Yo charchadilaringmi? Charchagan bo'lsa tanaffus. Rostini aytinglar.